Andi ham qurollarim bor, hattam bilasan. Qurollar faqat qurolda turadi. Qurollar faqat qurolda turadi. Ama like bos turmaydi. Ha, qurolmisan? Sen chiqib qolsan u. Chiqo. Nima qilding? Nima qilding? Ko'rmaganni ko'rgani qursin, ha? Yutaylik shuni. Shuni bitta bo'lsa ham yutaylik, 8 ta vini bor ekan. Senga 2 ta imkoniyat beramiz. Meni zaryadkan 5-10 foiz. 2 ta imkoniyat. Yutalmaysan 3 ta ham. 2 ta yetadi. Adam 10 foiz, 3 ta qaradi. Davay, do'stlar, bittadan gul. Nimaga yuta olmayman? Nimaga yuta olmayman? Hozir ko'rasan. Gulberilar hamma bitta-bitta ketsin. Hozir hamma bitta-bitta gul. Nimaga yuta olmasligingni hozir ko'rasan. Nimaga yuta olmayman? Gulberilar gul bila, o'tdi. Balki yuta olman, qattan bilasan. Tomosha qil, dunduqcham, shirin orom ol, tushlaringga kirib chiqmasak bo'ldi. Karakter. Karakter. Hozi Hasanim rahmat. Bila, yashkaga u kechagidek snayp qilib oxirda olib bersa boru. Turib shuni sakrab o'ynab olardim boru. Shuni yutsam birinchi raund boru. Like o'rtada like. O'zingdan nima yasab olding, chiqo? His qil, qisir bu yoqqa kel. His qil, tomosha qil, his qil. Ha, ye. Oyijon, qalaysiz? Chiqo, bu yoqqa o'tir, nima yasab olding o'zingdan, bu yoqqa kel. His qil, tomosha qil tur. What the fuck is bro? Shuni his qilaymi? Shu shotni his qilaymi? His qilasan. His qilaychi qani bir. Yo, ona his kelmadi. Seni like bilan yutamiz sen. Seni like bilan yutamiz seni. Like bilan yutamiz senga. Bila donat hype. Menga nimani his qildirmoqchi eding san? Ayt, nimani his qildirmoqchi eding menga? Mana shu shotga yetib olgin. Mana shu shotga yetib olgin. Yetib ol. Yetib ol. Yetaman. Yetib olaman. Nochik yutaman. Nochik yutaman. Nochik. Nochik yutaman. Zo'rmisan? Juda zo'rmiz. Biz juda zo'rmiz. Shu aytganing ham oxirda kimdir urib yutib bersa boru. Bang bo'ladi-da. Yuta olmaysan, dunduqcham. Bang bo'ladi. Yuta olmaysan, dunduqcham. Bang yuta olmasak ham, sen kimsan, insan yutib bo'lmaydi. Biz yengilmasmiz, biz yengilmasmiz biz. Nima deyapsan sen? Sen qatlisan sen, men toza toshkentlikman. Sen yuta olmaysan meni. Nima deyapsan sen? Ye? Ye? Yaman. Yuta olmaysan. Davay o'rtalar oxirda kim bo'lsa yutaylik. Bular bittasi yutib bersa edi shu. Shu sani gaplaring shunda havoda qolsa edi, shuni yutib ketsam edi. Og'zing gaplaring havoda qolsa edi sen. Yutasan, faqat tomoqqacha yutasan, boshqa narsani yuta olmaysan. Ovoz chiqmay qoldi. Ovoz chiqmay qoldi. Ovoz qayerda o'chamiz? Ovoz qayerda o'chamiz? A, chiqdi. Bo'ldi, noza bo'lib qildim uni. Bilam. Bila shu shotni ham yuta olmas ekan, bilmayman. Yuta olmaysan. Yo'q-da, o'zimizdan shunga ham yutqizishimiz mumkin ekan. Nikto. Like bilan yutdim seni, like bilan. Bonil? Yo'q, birinchi raund topshetdim. Like bilan yutdik. Fora? Yutolmay ikkinchi raund, qattan bilasan.
sakramayın. Boş. Boş. Yalan ya. Boş. Boş. Yalan oyak sansan o. Hı? Kola tappak. Oyakın kuşatçı. Hayat oğum bakalım. Kanı kuşat kuşat. Şunu kuşatçı. Tamam kuşat kim var kuşat ama. Kuşat oyakını. Kuşat oyakını. Yalan yağmaz dediğin. Davlat rahmat. Kuşat oyakını. Kuşat oyakını. Yalan yağmaz dediğin sportlaşı. O zaman ispitanik iltimos. Hama gül tayarlap dursun iltimos. Hamamız bitti bitti gül tayarlap duruyoruz ispitanik. İspitanik gül tayarlap duruyla iltimos. Onu kibe. Ne var diye? Vay çillim mi sinir mi olur muyum ben? Hama gül tayarlap dursun ispitanik. Paypok giyip kemedi. Bakı ki. Paypoq kiyib kelma. Nima deysan? Paypoq kiyib kelmadi kutdi. Hamma gul tayyorlab tursin ispitaniga gul. Paypoq emas, paypoq emas. Men qo'lim yuvib kelyapman, bo'ladimi? Pantera, chortsan sen, pantera, chort. Oyog'ing tagini, kirligini qara, voy bila. Ko'chadan kelyapman. Sandan tozlar. Plajdan. Plajdan kelyapman. Plajdan. Plajdan.